Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Mana bugun biz Farg'ona davlat universiteti tabiiy fanlar fakulteti ekologiya kafedrasi dotsenti Man Abdullayeva Maqsuda To'lanovna bugun ijtimoiy ekologiya fanidan inson kasalliklari ekologiyasi mavzusi yuzasidan suhbatlashamiz. Mavzuimizda asosan quyidagi reja o'rganishimiz zarur bo'lgan ma'lumotlar quyidagicha. Kasallik o'zi nima? İnsonda sodir bo'ladigan turli kasalliklarning ekologik aspekti va kasalliklarni kelib chiqish sabablari nimalardan iboratligi va kasallik turlari haqida gaplashib o'tamiz. Aziz tinglovchilar, mana hammamizga ma'lumki, tiriklik nima? Tiriklik mavj urib to'lqinlanib urib turgan bu daryodek. Bu daryoda suzmaydigan odamni o'zi yo'q. Tiriklik mavjudotlar hujayralardan iborat hayotni qurilish blokidir. Kasallikchi, kasallik nima? Kasallik betoblik, xastalik, organizmga tashqi yoki ichki muhitning zararli omillari ta'sir etganda ro'y beradigan patologik jarayon hisoblanadi. Sog'lik bebaho boyligimiz hisoblanib, mana shu sog'lig'imiz haqida mana yaqinda barcha mamlakatlar qatori O'zbekiston ham COVID-19 ni boshidan kechirdi. Ana shundan buyon har bir inson o'zini sog'lig'i haqida o'ylashga majbur bo'lib qoldi. Sog'lik demak bebaho boylik bo'lib, sog'dam odamni boy deyishimiz mumkin. Sababi kasal odamga hech qanday mol-mulk tatimasligi, hech narsa tatimasligi aniq. Tibbiy madaniyat faqat ana shu moddiyatga bog'liq emas. Unda xohish, e'tibor birlamchi. Arzimas mayda-chuyda deb bilinadigan masalalar ham e'tibor qaratish orqali tibbiy madaniyatni shakllantirishimiz mumkin. Odam o'zini turli tashqi ta'sirlardan himoya qilishi, ozoda kiyinishi, gigiyenaga rioya qilishi, to'g'ri ovqatlanish, kun tartibini to'g'ri belgilash va barcha ishlarini tartibga solib rejimda qilish ham bu juda ham zarur bo'lgan masala deb aytamiz. Biroq joyimiz og'risa, yotib turay, o'tib ketadi yoki bo'lmasam yengib boraman degan maqsadda biz shifokorlarga murojaat qilmasligimiz sababli ana shu kasallikni jadallashtirib yoki bo'lmasam u kasallikni rivojlanishiga imkon yaratib qo'yamiz va holanki ana shu kasalliklar alomati paydo bo'lgandayoq shifokor qabuliga borishimiz juda ham zarur bo'ladi. Odamlarning sog'lig'i tashqi sharoit bilan chambarchas bog'langandir deb aytib o'tib ketgandi Abu Ali ibn Sino, ya'ni buyuk dohiyimiz. Kasallik bu betoblik, xastalik, organizmga tashqi yoki ichki muhitning zararli omillari ta'sir etganda ro'y beradigan patologik jarayon bo'lib, kasallik haqidagi tushuncha tibbiyot tarixida o'zgarib bormoqda. Kasallikning paydo bo'lishida tashqi muhit omillari asosan yetakchi rol o'ynaydi. Vaholanki kasallikning paydo bo'lishida ana shu omillar insonning organizmiga kirib boradi. Kasallik ko'pincha haddan tashqari kuchli ta'sirotlar, turli ana shu mikroorganizmlar, zaharlar ta'sirida vujudga keladi. Ya'ni organizmning rivojlanish nuqsonlari yoki irsiy kamchiliklar ham kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin.
Mesela muayyen kesellikler, hususan allergik kesellikler, bazen tuğuluşta muayil bulup, ana şu otayaki ona da bu narsa mavcudligi barcha chaqaloqlarda ham agent organizmni himoya qilish choralari va moslanish reaksiyalari safarari bo'lishiga olib keladi. Demak, kasallik odatda bir-biriga aloqador ikki jarayonning zaharlanishi va unga qarshi himoyalanish jarayonini birga kelishi bilan ifodalanadigan jarayon hisoblanadi. Har bir kasallik umuman butun organizm hayot faoliyatini buzilishiga olib keladi. Lekin ko'pgina kasalliklarda dardning badandagi o'rni shuningdek ma'lum bir a'zo yoki sistemani ko'proq zararlanishiga misol bo'ladi. Masalan, medada yara borligi butun organizmning umumiy kasalligi. Ya'ni yara kasallikni mahalliy belgisi bo'lib, mumkin yara kasallik ko'pincha ana shu nerv sistemalarimizga ham bog'liq bo'ladi. Aksincha faqat ma'lum bir joyini shikastlanayotgan har qanday ta'sirot albatta qanday bo'lmasin ana shu umumiy hodisalarga sabab bo'ladi va ana shu badanni bir joydan chiqqan, masalan, chiqqon bo'ladigan bo'lsa, istima chiqarishi yoki bo'lmasam lanch qilishi odamda va nerv sistemamizga o'ta ta'sir ko'rsatishi muqarrar. Kasallikda atrof muhitni ta'siri juda ham katta bo'lib, sivilizatsiyaning asosiy ziddiyatlari shundan iboratki, hammamizga ma'lumki, insonlarni rivojlanish taraqqiyotida asosan tashqi ta'sirlarga, tabiatga juda ham o'ta tajovuzkor bo'lib qoldi insonlar. Va ana shu tabiatga noto'g'ri ta'siri tufayli barcha ana shu ishlab chiqarishdagi tabiat kelayotgan zararlar insonlarga turli xil kasalliklarni paydo qilishiga sabab bo'ladi. Rivojlanish jarayoni asta-sekin boshlanayotgan davrda insoniyat uchun tabiat manbai abadiy va bitmas, tuganmas dek tuyuldi. Va holanki, ana shu 20-asrga kelib bu narsa o'z ta'sirini ko'rsata boshladi va so'nggi 30-40 yil davomida insoniyat hayoti atrof muhitga juda ham ta'siri kattaligi, buni qishloq xo'jaligida, sanoatda va holanki barcha rivojlanayotgan mamlakatning barcha sohalarida ko'rishimiz mumkin. Va bunga yana bir asosiy sabab demografik portlash ham sabab bo'ladi. Sababi aholi sonini oshib borishi har jihatdan oziq-ovqatga, turar joyga, kiyinishga barcha sohalarida o'zining yetakchi rolini ko'rsatadi va holanki inson sonini oshib borishi mana shu hozirgi kundagi avtomobillarni juda ham ko'paygani va hozirgi kunda avtomobillardan chiqayotgan, atmosferaga chiqayotgan barcha zararni 40% mana shu omillarga sabab bo'ladi. Asosan insoniyat oldida salomatlik va hatto vujudga kelgan vaziyatdan qanday jon saqlashimiz muammosi paydo bo'ldi. Kapitalizm rivojlanayotgan 19. asr boshlarida yirik fransuz biologi va falsafasi Jon Lamark ushbu satrlarni yozgan edi. Yer yuzini yashash uchun yaroqsiz holga keltirgan insoniyat vazifasi go'yo o'z zotini yo'q qilishdan iboratga o'xshaydi. Ya'ni bu satrlar de ostida juda katta ma'no bor. Yana tabiatga shu darajada nima zarar keltiradigan bo'lsak, demak o'z zotimizga, zurriyotlarimizga, kelajak avlodga oldida javob berishimiz muqarrarligini eslatib o'tganlar. Ko'plab kasalliklarning asl sababi asosan birinchi navbatda shaharlarimizning bulg'angan havosi, ichayotgan suvimizni esa iflaslangan sanoat korxonalaridan chiqayotgan oqova suv va suyuq chiqindilar bilan iflaslanganligiga bog'liq. Va holanki biz iste'mol qilayotgan oziq-ovqatlar tarkibida ham bular o'z ta'sirini ko'rsatadi va mana shu axlatxonalar, sanoat korxonalari tuproqlarni iflaslantiradi. Yana bir sabab ekologik savodsizligimiz deb
o'ylaymiz, bizda ekologik madaniyat aslida maktab bog'cha yoshidan ongimizga singdirib borishi zarur va mana shu atrof muhitga to'g'ri munosabatda bo'lsakgina biz tabiatni asray olamiz degan umiddamiz. Kasallik paydo bo'lish sabablari juda xilma-xil bo'lib, u bitta omilning ta'siridan yoki bir qancha sharoitlarni birga qo'shilishidan kelib chiqishi mumkin. Masalan, infeksion va parazitlar kasalliklari organizmga ma'lum bir turdagi mikroorganizmlar va parazitlar ta'siridan, boshqalari esa bir qancha sabablar birgalashib ta'sir etishidan kelib chiqadi. Meda shilliq qavatini yallig'lanishi, ya'ni gastrit odatda tartibsiz ovqatlanish, kundalik rejimga rioya qilmaslik oqibatida paydo bo'ladi va ana shu iste'mol qilayotgan taomimizni qaynoqlik darajasi yuqori bo'lsa ham ana shu kasalliklarni kelib chiqishiga sababchi bo'lib qolamiz. Kasallikni aniqlashda uning vujudga kelish sabablari, etiologiyasi, kasallik jarayonining rivojlanish mexanizmi esa patogenezi deb ataladi. Klinik ko'rish belgilari yoki simptomlari va hokazolar alohida ahamiyatga ega. Kasallikni sodir bo'lishi va o'tishida organizmning himoya kuchlari va moslashish imkoniyatlari hal qiluvchi rol o'ynaydi. Va holanki bunda insonni immunitetiga bog'liq bo'lib, insonda immuniteti qay darajada yuqori bo'lsa, tashqi kasalliklarni yuqtirib olish ehtimoli kam bo'ladi. Kasallikning o'tkir, o'rtacha o'tkir va surunkali xillari mavjud bo'lib, kasallikning o'tishida 4 ta bosqich yoki davr yashirin latent prodromal dastlabki avj olish va tuzalish davri tafovut qilinadi. Ya'ni biroq ko'p kina kasalliklar avj olishi va ana shu o'tishida bunday davrlarni ro'y-rost aytishimiz zarur bo'ladi. Kasallikning yashirin davri infeksion kasalliklarda bu davr inkubatsion davr deb ataladi va ana shu yashirin davr insonlarga kam ta'sir etishi, ya'ni sezilmasligi mumkin. Zararlovchi agent ta'sir etgandan boshlab dardni dastlabki belgilari paydo bo'lguncha davom etadi. Bu davr bir necha lahzada shikastlanishda bir necha yilgacha bo'lishi mumkin. Ya'ni ana shu kasallikni rivojlanishiga biz imkon yaratib qo'yishimizga, muhit yaratib berishimizga bog'liq bo'ladi. Inson organizmida avval fanga noma'lum bo'lgan tana a'zosi yaqinda topilib, bu juda chuqur joylashgan bo'lib, aynan shu sababli shu yillargacha bu organizm fanda topilmagan ekan. Ta'kidlashicha, bu 300 yil ichida birinchi shunday kashfiyot deb aytishyapti. Tibbiyotchilar topgan tana a'zosi 4-chi juft so'lak bezlari hisoblanar ekan. Va ana shu olimlarni uni quvur tubi real so'lak bezlari deb atashib, ushbu a'zo bosh chanog'ini geometrik markazida uning asosida yaqin joyda joylashganligi aniqlanindi va ko'rinishidan ushbu bez aynan shunday joylashgan sababli hanuzgacha topilmagan. Lekin ana shu tana a'zosi shifokorlarni nur terapiya sini bo'yin va tomoq, prostata va o'rta saratonlarida aziyat chekuvchi bemorni tanasidan topilgan bo'lib, ana shu bemor ta'sirini o'rganish vaqtida kashf etilganligi aytilyapti. Olimlar organizmda o'simtani aniqlash uchun qonga izotoplar bilan ta'sir ettirishgan va ana shu orqali mana shu natijaga erishgan. Bunday reaktiv moddalar saraton hujayralarida ko'p miqdorda to'planar ekan va nurlanish hisobiga organizm chegaralarini aniq ko'rsatadi hamda xasta tana a'zosi holatida ana shu so'lak bezini borligini sezib qolishgan. Biroq mutaxassislar radioaktiv glyukozani nafaqat o'simta, balki boshqa bir organ ham
yutayotganini aniqlashgan va natijada olingan suratlar bir juft noma'lum so'lak bezi ekanligini aniqlab, ana shu tadqiqot vaqtida ko'ringan ikki so'lak bezlari xossalariga egaligi aniqlandi va ana shu Amsterdam universiteti jarrohi Matthias Wallstart bu yangi tana a'zoligi ekanligini ta'kidladi. Odam organizmda suvning o'rni juda ham beqiyos bo'lib, inson saharda turgandan keyin ana shu nonushtadan 1 soat, 1 yarim soat oldin bir stakan to'liq suv ichishimiz zarur va bu suv inson organizmidagi shlaklarni tozalashga yordam beradi va uyqudan oldin ham xuddi mana shu jarayonda amalga oshirishimiz zarur. Inson tanasi 70% suvdan tashkil etgan bo'lib, to'qimalarda 94% ni tashkil etadi, bo'g'inlarda 83% ni, o'pkada 80%, mushakda 75%, suyaklarda 22%, qonda 83%, terida 64%, jigarda 86%, miyada 75% va yurakda 79%, buyraklarda 83% ni tashkil etadi. Barcha a'zolarimiz suvga bo'lgan ehtiyojlari juda ham katta. Yoz kunlarida yoshlar 2 litr, katta yoshdagilar 3 litrgacha suv ichishimiz tavsiya etiladi va bu insonlarni qarishdan ham saqlaydi. Terini yaxshi ushlab qoladi va organizmni ko'plab ta'sirotlardan asraydi. Kasallikning paydo bo'lish sabablari juda xilma-xil bo'lib, u bitta omilni ta'sirida yoki qancha sharoitlarni birga qo'shilishidan kelib chiqishi mumkin. Masalan, infeksion va parazit kasalliklar organizmda ma'lum bir turlarini mikroorganizmlar va parazitlar ta'sirida o'tkazadi va kasallikning o'tishi yuqorida aytganimizdek, demak, tur davrida o'tadi. Hozirgi kunda ana shu ko'plab kasalliklarni sababchisi ichish, chekish va turli xil moddalarni iste'mol qilishga ham sabab bo'ladi. Ularda quyidagi, masalan, sigaretni tarkibini o'rganadigan bo'lsak, masalan, smola deyapti, kadmiy, uksus kislotasi, pishirish uchun kli, nikotin, yonuvchi qism, ammoniy sulfat, yoki bo'lmasa mana kraska, metanol, uran gazi, qo'rg'oshin inson organizmiga qay darajada ta'sir etishi juda ham xavfli, ayniqsa o'pkani shunday qoplab oladi. Benzofrin, metan va aseton, poloniy shuncha ximiyaviy moddalardan tashkil topgan narsani insonlar organizmiga o'zlari nima qilishadi? Yuborishadi, chekish orqali. Yoki ko'p yillar davomida nos chekish tufayli odam organizmi nos tarkibidagi tamaki, ohak, kul kabi zararli moddalardan zaharlanadi. Vaholanki, ta'kidlash joizki, nos tarkibidagi zaharli moddalardan eng avval bosh miya, asab hujayralari zararlanadi. Natijada kashandani ruhiyati buziladi, uni kayfiyati tez-tez o'z-o'zidan yomonlashadi. Ya'ni ayniqsa nos qabul qilish vaqti kelib qolsa, xumori tutganda deb ataladi mahalliy tilda. Ana shunday yon atrofida odamlarga ham muomalalari, fikrlashlari yomonlashadi. O'zlashtirish qobiliyati pasayadi, asta-sekin oylar, yillar o'tishi bilan yuqoridagilar sekin-asta ruhiy kasallik belgilari, jismoniy xastalik belgilariga o'tishi muqarrar. Mana quyida biz nosning tarkibini keltirganmiz. Demak, nos nimadan tayyorlanadi? Azizlar, nos 30% ana shu tamaki mahsulotidan, 50% kuldan, 20% ohak va turli xil go'ng, ba'zan moylar ham qo'shiladi. Mana shular natijasida ba'zi bir insonlarimiz chekadigan nos vujudga keladi. So'nggi tadqiqot natijalariga ko'ra,
talabalarning 5.9% deyarli har kuni nasha chekadi. Bu 1980 yildan beri eng baland ko'rsatkich edi. 2020 yilda bundaylar soni 3.5% ga teng edi. Kollej talabalarining 5% esa har kuni tamaki chekishni odat tusiga aylantirgan. Yoshlar orasida marixuana bilan eksperimentlar o'tkazish hollarida ham mana shu foizlar juda ko'p chiqqanligi aniqlangan. Talabalarning 21% so'nggi 30 kun ichida bu narkotiklardan kamida bir marta foydalanganligi xorijiy mamlakatlarda aniqlangan. 2021 yilda bu raqam 17% ga teng bo'ldi. So'nggi 7-8 yil ichida ana shu kollej talabalari orasida marixuana iste'moli oshganligi aniqlandi va yuqori sinf o'quvchilarida ham mana shunday jarayonlar kuzatildi. Demak, tozalik sog'liq garovi bo'lib, har birimiz o'zimizni ehtiyot qilishimiz, tanamizni, butun jismimizni toza saqlashimiz zarur. Mana chet mamlakatlarda inson farzandini davolatgani olib borganda juda ham kech bo'lganligini aytishgan odamlar va uni asosiy sababi burni shilliq pardasini ichida ekanligi aniqlangan va ana shu bizni hozirgi kunda tahorat olishlarimizda ham ana shu burnimizga suv olishimiz, ana shundan suvni qaytarib chiqarishimiz pardalarni tozaligiga juda katta e'tibor beradi. Turli kasalliklar va ularning kelib chiqish sabablari. Demak, kasalliklarni oldini olish yoki davolash haqida o'ylaganimizda ularni ikki guruhga, yuqumli va yuqumsiz kasalliklarga bo'lib olishimiz zarur. Yuqumli kasalliklar bir kishidan ikkinchisiga o'tadi. Sog'lom odam bunday kasallik bor odamdan saqlanishi kerak. Yuqumsiz kasalliklar bir kishidan ikkinchisiga yuqmaydigan kasalliklardir. Ularning boshqa sabablari bor. Shuning uchun qaysi kasalliklar infeksiyali va qaysilari bunday emasligini bilishimiz zarur. Kasallik paydo qiladigan agent organizmda ta'sir etib, uni zaharlantiradi. Ayni chog'da bu agent organizmni himoya choralari va moslashish reaksiyalari safarbar bo'lishiga olib keladi. Demak, kasallik odatda bir-biriga aloqador ikki jarayonni zaharlanish va unga qarshi himoyalanish jarayonini birga kelishi bilan ifodalanadi. Va har bir kasallik umuman butun organizm hayot faoliyatini buzilishiga olib keladi, lekin ko'pgina kasalliklarda dardning badandagi o'rni, shuningdek ma'lum bir a'zo yoki sistemani ko'proq zararlanishiga ko'rsatadigan belgilar aniq ko'rinib turadi. Masalan, medada yara borligi, butun organizmni umumiy kasalligi, yara kasalligi mahalliy belgisi bo'lishi mumkin. Yaraga kasallik ko'pincha nerv sistemasi funksiyalarini, jismoniy yoki aqli ish qobiliyatlarini pasayishiga olib keladi. Va aksincha faqat ma'lum bir joyni shikastlaydigan har qanday ta'sirot albatta qanday bo'lmasin umumiy hodisalarga sabab bo'ladi. Va ana shu kasallik yara chiqqandan keyin albatta tana haroratimiz ham ko'tariladi. Va bulardan tashqari kasb kasalliklarimiz ham mavjud bo'lib, hozirgi kunda mana shu qunda ishlashimiz, tebranadigan yoki bo'lmasam o'zidan juda ham hid chiqaradigan zavod va fabrikalar mavjud. Mana shular ham insonni organizmiga ta'sir etadi va holanki kasb kasalligini fizik kasbga aloqadorligi yoki bo'lmasam bularda masalan keson kasalligi, balandlik kasalligi, karlik kasalligi, vibratsiya kasalligi bularning nomlari ham juda ham ko'p. Ya'ni kasb kasalliklarining ro'yxati tegishli tavsiyanomalar asosida O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlanadi, ishlab chiqiladi va ana shu texnologiyalarga qo'llanadi. Vaholanki ana shunday joylarda ishlaydigan ishchilarga ma'lum bir sharoitlar va
pensiya yoshlari muddatidan ilgari pensiyaga chiqish joriy qilinadi. Bu ana shu ro'yxatda bor kasb kasalliklariga. Ya'ni irsiy bulardan tashqari, ya'ni irsiy kasalliklarimiz mavjud bo'lib, genetik informatsiya, irsiy axborotning buzilishi natijasida kelib chiqadigan kasalliklar asosan bular xromosomalar yoki genlardagi muhit omillari ionlashtiruvchi nurlar, ayrim biologik faol kimyoviy birikmalar ta'sirida bo'lishi mumkin. Autosom dominant kasalliklarga kasallik avtosomada joylashgan dominant genlar orqali nazorat qilinadi va bunday kasalliklar har avlodda 50%dan ortiq hollarda uchraydi. Gen kasalliklari nuqtali mutatsiyalar natijasida yuzaga keladigan moddalar almashinuviga aloqador. Hozir ularning 30dan ortiq xillari aniqlangan fanda. Masalan, yog' almashtirishuvni buzilishi, markaziy nerv sistema faoliyatini o'zgarishi bilan kechadi. Bularda eng og'iri Tay-Sachs amaurotik sindrom bo'lib, bu ana shu Down kasalliklarini kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Irsiy kasalliklardan kelib chiqish mumkin bo'lgan holatlar quyidagilardan iborat. Qarindoshlar o'rtasidagi nikoh, ota-onalarning yoshligi, katta sabab yoki kattaligi sababli og'ir metallar, yuqori toksinga ega bo'lgan moddalar, dioksinlar, benzoprinlar ta'siri ostida ishlagan, o'sha ana shu yerda ashu muhitda yashaganligi, ayrim dori-darmonlarni noto'g'ri qabul qilganligi, narkotiklar, alkogolizmlar, homiladorlik vaqtida virusli kasalliklardan og'rishi va yana surunkalik asab buzilishidan mana shunday kasalliklarni kelib chiqishiga sababchi bo'lib qolamiz. Yoki bo'lmasam leykoz kasalligi. Bu leykoz oq qon kasalligi bo'lib, bu oq qon qon hosil qilish tizimini klonal yomon sifatli kasalligi hisoblanadi. Leykozlar o'zi etiologiyasida ko'ra turlicha bo'lgan kasalliklarni keng guruhini o'z ichiga oladi va leykozlarda yomon sifatli klon suyak iligi yetilmaganligi va gemopoietik hujayralardan ham yetilmayotgan va ana shu suyaklarda turli oq qon tanachalarini kamligi sabab bo'ladi va ular irsiy bo'lib, unda asosan qonni ivish xususiyati pasayadi. Qon ivishida ishtirok etadigan ayrim oqsillar sintezlanmay qoladi. Oq qon kasalligini alomatlari odatda quyidagilarni o'z ichiga oladi: isitma, kechki terlash, limfa tugunlarini kattalashishi odatda og'riqsiz bo'lib o'tadi. Charchoq, yengil qon ketishi, teri ustida moviy yoki binafsha dog'larni hosil bo'lishi, takroriy burun qonashlarni tez-tezda bo'lib turishi, tez-tez infeksiyalarga duchor bo'lishi, suyak yoki bo'g'imlardagi og'riqlarni paydo bo'lishi, tana vaznini kamayishi yoki ishtahalarni yo'qolib borishi, qorin og'rig'i yoki shishlarga olib kelishi mumkin bo'lgan taloq yoki jigarni kattalashishiga sabab bo'ladi. Terida qizil dog'lar ham paydo bo'la boshlaydi. Agar leykoz hujayralari miyaga kirsa, bosh og'riqlari, tez-tez tutqanoqlar bo'lib, bu xuruji tez davom etishi va ong chalkashliklari, mushaklarni nazorat qilish pasayadi va qayt qilish kabi alomatlar tez-tez bo'lib turishi kuzatiladi. Undan tashqari yana infeksion kasalliklar mavjud bo'lib, patogen mikroorganizmlar, bakteriyalar, viruslar, eng sodda jonivor va hokazolarning kishi, hayvon va o'simlik organizmiga kirib, ko'payib, zararli ta'sir ko'rsatishi natijasida kelib chiqadi. Ya'ni infeksion kasalliklardan ba'zilari, masalan, qizamiq, bemorga yaqin yurilganda yuqadi, ularga yuqumli kasalliklar termini juda mos keladi.
infeksiyon kasalliklardan bazıları, mesela bezgak, bemorga yakın yürülgende, kontakt yolu bile yukarıdı. Demek ular yukumli kasallıklar terminini ünçelik doğru kelmedi. Bemorlar organizmide şu kasallıkların vücutka keltiruvchi mahsus mikrob borligi ve kasallıkların odamdan odamga yuqishi mümkünligi infeksiyon kasalliklarını asosiy belgilaridan hisoblanadi. Kichik yoshdagi bolalarda uchraydigan kasallik bo'lib, organizmda kalsiy va fosfor almashinuvi buzilishi natijasida kelib chiqadi. Kichkintoylar hayotini dastlabki yillari tez o'tadi, suyaklarini to'g'ri o'sishi uchun D vitamini organizmda kalsiy va fosforni ichakda so'rilishi, suyak va boshqa to'qimalarga yetib borishi boshqaradi. Ya'ni D vitamini yetishmasligi sababli rahit kasalligi rivojlanadi. D vitamini o'z miqdorida oziq-ovqat bilan kiradi. Katta qismi esa quyosh nuri orqali organizmga singidi. Ba'zi bir homilador ayollarimiz ertalab quyosh chiqishidan oldin ishxonalariga kiradi va quyosh tarqaganda ishdan chiqib, ana shunday ko'plab hozirgi kunda D vitamin olmasligi oqibatida rahit kasalliklari juda ham ko'p. Bu rahit kasalligi alomatlari bola uyqu buziladi, emayotganda ko'p terlaydi, tovush va yorug'lik nurlaridan cho'chishi, teri toshmalari, boshini ensa qismida soch to'kilishi, chaqaloqligidan injiqlik, bezovtalik va asoratlari esa suyak yumshashiga, mushak va bo'g'imlar boshlanishi, immunitet susayishi, kamqonlik kuzatiladi. Bola boshi va gavdasini to'g'ri tutishga qiynaladi. Va holanki tishlar chiqishi ham kechikadi, tez-tez shamollaydi va yurishi ham kechikadi, chunki ana shu kalsiy yetishmasligidan bolalarni yurishi yoshiga nisbatan ancha kechikadi va kalla qismlari ham jussasiga qaraganda kattalashadi. Rahitni davolash ko'pincha rahit uchun maxsus davolash D vitamini yoki kalsiy qo'shimchalari bo'lgan dorilar bilan amalga oshiriladi. Ammo esda tutish zarurki, bu vitamin ko'p miqdorlarda zararli. Shuning uchun shifokor ko'rsatmalariga diqqat bilan amal qilishimiz zarur. Ya'ni quyosh nuri 9 dan 10.5 gacha bo'lganda, o'ta kuchli bo'lmaganda quyosh nuriga olib chiqish tavsiya etiladi bolalarni. Rahitni davolash dorilari tushlikkacha qabul qilish yaxshi bo'ladi va bola vitaminli terapiya va suyaklarni faol mineralizatsiya so'ng asabiylashishi mumkin va uzoq vaqt uxlay olmasligi mumkin bo'ladi. Shuningdek, davolanishda to'g'ri ovqatlanish, toza havoda yetarlicha darajada sayr qilish, fizioterapiya, terapevtik massajlar, fizioterapiya, quyosh va tibbiy vannalar olishi tavsiya etiladi. Ya'ni rahitni oqibatlari har doim ham D vitamini sababli dozasi bilan tuzatish mumkin emas. Ba'zi shifokorlar umurtqa pog'onasi va suyaklarni egriligini maxsus korsetlar, tibbiy poyabzallar va jarrohlik yordamida ham tuzatishga erishishadi. Asablarning buzilishi kasallik emas deymiz. Ushbu atamani ilmiy yoki tibbiy ta'rifi yo'q. Shuning uchun bunday tashxis mavjud emas deb aytamiz. Shunga qaramay, bizning oldimizda turgan muammolar jinsi va yoshiga qaramasdan butun insonlarga ta'sir ko'rsatadi. Odatda asab buzilish uzoq vaqt davom etuvchi dispersiyalar va boshqa psixologik kasalliklar bilan shug'ullanuvchi omil hisoblanadi va o'zidan ko'plab harflarni yashiradi. Asabning buzilish sabablari xilma-xil bo'lib, ammo bir necha asosiy narsalarni ajratib turadi. Bosh og'rig'i quyidagi sabablardan kelib chiqishi ham mumkin. Ruhiy siqilish, kuchli xavotirlanish, stressdan kelib chiqishi mumkin. Yoki bo'lmasa, migrentli bosh og'rig'i birdan keladigan qattiq bosh og'rig'i hisoblanib, qayt qilishi, yorug'likka ikkala yoki faqat bir ko'zda og'riq turishi bilan davom etishi kuzatiladi. Yuqori qon bosimi ortgan mahalda ham bosh og'rig'ini kuzatishimiz mumkin.
Basım odatda 190-ga 140 dan ortiq bo'ladi. Tushkunlik ayniqsa agar bütün baş doimo og'rib tursa, bunda asosan shifokorlarga murojaat qilishimiz kerak. Borgan sari zo'r qiyotgan bosh og'riqlar ba'zan o'smaning natijasi ham bo'lishi mumkin. Oldin boshi bir necha og'rimagan, lekin bosh og'rig'i borgan sari kuchayotganlarda mana shu tez-tez shifokorga ko'rinishi tavsiya etiladi. Stress inglizcha bosim, kuchlanish, tanglik, ya'ni odam va hayvonlarda kuchli ta'sirotlar natijasida sodir bo'ladigan jarayon hisoblanib, stress bu gemostazni buzilishi bilan tahdid qiluvchi turli ekstremal omillar ta'sirida yuzaga keladigan jarayon. Stress masalan bosh og'rig'i, tanglik, zo'riqish, bosim, yolg'izlik va o'z joniga qasd qilish, qo'rquv, irodasizlik shunga o'xshash turli xil alomatlarni namoyon qiladi. Aziz tinglovchilar, mana bugun biz inson ekologiyasi kasalliklari mavzusi bilan sizlar bilan gaplashdik. Vaholanki bu mavzu yuzasida juda ko'p ma'lumotlar bor. Keyingi ma'ruzalarimizda albatta sizlarga yetkazamiz degan umiddamiz. E'tiborlaring uchun kattadan katta rahmat. Sog' bo'linglar, doimo asabni asrab avaylinglar.